Chegorada kurashadilar. Eshitma polvon kurashi, akalar. Maydoni o'yin maydoni emas. Shuning Ha, uchun o'zi tunab bu maydonda halollik degan gap bor. Shuning uchun baklar qilgan mana shu niyatlari amalga oshsin. Parvardigor mana shu soylardan, mana shu qishloqdan, Akta polvon ustoziga tun Olimpiya yopyapti. chempionlari chiqishini Alloh so'rasin. Mana nima uchun qishlog'imizda, yurtimizda bugun mana shularning qobilligim uchun mana shunday tinch osoyishta zamonda to'ylar bo'lyapti. Albatta, meni niyatim, tilagim mana shu to'y bo'layotgan yigitlar nomini butun tepalarga chiqarib, yurt nazariga tushsin, Alloh nasib etsin. Parvardigor mana shunday to'ylar hamma qilsin, yurtimiz obod bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Rahmat. Aytaman, mana O'rozat yaxshi bakovul, mana uchta to'rtta Berdabaratga yaxshi bakovullar chiqyapti. Bizlarning ham elimizga shunday yosh bakovullar chiqsinda, chetdan bekovul olib kelishni to'xtataylikda, faqat elning saralab kurash bakovullarini saylab olaylik. Bugungi bakovullarimizga omad tilaymiz, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Chari qarang. Tamadan o'zimizni qarang. Oqchovdan Diyorbek polvon. Chiroqchidan Hasan polvon. Oba, halol. O'ymoqdan Usmon polvon bosyapti. Qo'ltaylab qo'y, qo'ltaylab qo'y. Qirg'iz o'ymoqdan. Sherdor O'lmas polvon. Tayla, o'lmas. Sherdor. Tayla. Tayla o'lmas. Hading, hading polvon. Olishasanmi? Tayla. Ertangi zot aytaman, katta zot. Tayla. Katta zot ayting. Taylasini bular hozir. Taylamas zot aytib keyin bularga Keyin ketdi. Ha, malol. Zotini ham aytib bering, kiyinma. Kasbidan Nodir polvon. Nishondan Ilyor polvon. Bularning zoti. Ey otalar. G'izardan Mingboy polvon. Ko'ylaridan Javlonbek polvon. Ikkovi zoti bir to'y. Ko'rish. Tezlashtir ikkovingni. Chop. Bundan kelib katta yonboshsan halol beraman. Tarsangizdan Rustam polvon. Qarshi tomondan O'lmas polvon. Ikkovining zoti Qodir tog'asining hisobidan 50 dollar. Asl polvonning hisobidan 100 dollar. 150 dollar. Bular bir sarka 500 ming so'm sovg'a qilyapti. Ey rahmat. Halol. Ko'rasan kamerani baho berasan keyin. Jo'lan bilan zotini bering. O'zing kamerani ko'rasan baho berasan. Mendan xafa bo'lma. Bir toy Javlon polvon. Qo'y Jo'lan polvon. Ey muxlislar! Jo'lan polvon Uruq polvon o'g'li. Quloq solingizlar, hozirgi kunda yosh Shiyalda o'sib kelayotgan polvoni. Kelajakda nasib bo'lsa jahon Olimpiada chempioni bo'lsin. Shu polvonni sha'niga bitta qarsak bo'lsin. Qaynab chiqdi. Ey rahmat sizlarga, qaynab chiqingizlar. Jo'lan polvonni to'yini beringizlar. Hamma halolini bosdi. Rahmat. Sharsamiz Rustam polvonni hozirgi mana Beshkan O'lmas polvon bosdi. Muxlislar bitta qarsak qaringizlar bugun. Ey qarsak chalgan hurmat olib kelmasin. 100 dollar Asif polvondan Qodir tog'asidan 50 dollar. Birinchi 50 dollar zotini beringizlar. O'lmas Ishla, ishla, polvonga. ishla, ishla, ishla. Javlon polvon toyi mana. Javlon tabriklaymiz polvon. Nishondan Ulug'bek polvon. Fazliddin Milliy tukasi. Bir necha marta O'zbekiston chempioni bo'lgan. Hozircha Eshon polvon aytyapti, meni hisobimda shu O'lmas polvonga bitta ho'kiz sovg'a qilaman deyapti. Bir qarsak chalingizlar. Rahmat O'lmas polvon, ishlaringga rivoj. O'lmas polvon zotini beringizlar. Bularning zoti bir ho'kiz. Sirojiddin oshnasi hisobidan. Amin. Allohu akbar. Omad lazim. Yugurib parda qaraysiz. Elbek Tojiyevga. Bu yoqqa kelqani Elbek Tojiyev. Qo'yma, qo'yma. Elbek Tojiyev. Kel mening oldimga bir kel. Yakka boychasir sen ham kel. Yakka boychasir, ber. Keyin bitta narsa aylanmay kurashamiz. 52. Jasur ke. Tayla. Tayla. Tayla Jasur. 50 tayla. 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 Oltinchi tovoqni bering menga. Tovoq. Bo'lmasa beshinchi tovoqni bering. Kamera ochib o'tiringlar degan. Polvonlar kerak, tovoq taylayman. Kim mana? O'rtoqlar, eshiting. Yozing. O'ng qo'limda Yakkabog'dan Jasur polvon. Chap qo'limda Nishondan Elbek polvon. Arslon Tojiyevning ukasi. Bularning zoti Ahmedov Seyin akani hisobidan 50 dollar. Sirojiddin jiyanning nomidan 100 dollar. Qilmirzo usta akaning nomidan bitta sandiq ichida 100 ming so'm puli bor. Qilmirzo buva, baquvvat bo'lavering. Rahmat sizga. Bakayil, Bekzod bola mana. Shahri bola keling. Ey Shahri bolaga bir olqishlaring bo'lsin. O'rtoqlar, qarshi qurilish boshlig'i Muzaffar akaning nomidan ishni bolaga 50 dollar to'yana qilyapti. Rahmat Muzaffar aka. Qurilishni ko'proq qilardi 100 dollar, 200 dollar to'ylarga aytavering. Siz ham shunday to'ylarga hamisha yetib bering. Keling. Jo'ra polvon keling. Keling. Bir. Ishni bir polvonga zot yozdirgan akalarni e'lon qilib beramiz. Hamza oshnasi 100 dollar. Ko'rganimiz yo'q sizlarni. Polvonlar bo'lsa kelaversin. Sizlarni ko'rganimiz hozir sizlarni ko'rib qolib chaqiryapmiz. Yana polvonlar bo'lsa kelsin, zot qo'yamiz. Bo'riyev Mil akadan 50 dollar. Asror polvon, davraga chiqib keling. Nurmatov Anvar akadan 50 dollar. Yana shu ikkita legenda. Muzaffer. Assalomu alaykum. Muzaffar akadan 50 dollar. Yo'q. Menga qarang polvon. Ikkilardan go'sht beryapsizmi? Norka bo'layotganda. Ayshim polvon ham elimizning orini olib Aka kelyapti. hammasidan aytilavermaydi. Молодец. Mana. Mansur oshnasi nomidan 100 dollar. Bekorga ana qilmaydi. To'yxonadan Siz ham chiqim bir tiqim sakka turing. o'zing nomiga. Kim olsa olsin zot qo'yildi. Hakim polvon, ke. Qurbonnazar Sherdor polvon, ke. Qurbonnazar Jaloliddin polvon. Sherali polvon kerak. Jalol polvon kerak. Jo'ra polvon, Hashimov. G'aji Ismoil. Polvon kerak. G'aji ishim kerak dedi-ku, shu jo'rashi bo'ladi-da. Молодец. Malaz, omadim bersin. O'lmas. Ke. Bir jalolga. Bir jalolga. Сразу tirlaymiz. Ke. Qani. Yo, mayli dam olasan. Dam olasan, pul berib qo'y. Vrach endi sen bu aka deysan, qilasizlar turda. Bu seni aka deysan, sen buni vrach kelsin. Hal bular hammasi aka akada, qaysini olishtiramiz? Tayla. Jalol Qurbonmurodov. Yaqinda Osiyo chempioni bo'lganda jahon chempionatida sambo bo'yicha 2-o'rinda olib keldi. Rahmat, tabriklaymiz Asror polvon. Xudo xolasa 19 noyabrda uylanishda hammani ta'lim qiladi. Baqasa Husayn. O'zi aytdimi to'yga? Sherdor ke. Kerak. Kerak. Tayla. Tayla. Endi iltimos blogerlar 5 metr orqaga hamma ko'rsin. Ey o'rtoqlar, eshiting. Yozing. Andijondan Azamat polvon. Vodiydan ham katta polvonlar chiqyapti. Chap qo'limda o'zimizning yosh polvon Mirjalol polvon. Ikaning zoti. Mansur oshna hisobidan 100 dollar. To'yxonaning hisobidan bir sarka. Yaxshi olsa qo'shamiz, xudo xohlasa. Bunga qaraydi. Mehmon, siz qarang. Ha, mehmon bor. Jamshid bojasidan yana 50 dollar qo'shildi. Mana. Xush kelibsizlar, polvonlar. Sizlarni hammalaringizga omad tilayman. Kelgan qadamlaringizga, har bir qadamingizga Alloh taolo behisob ajr bersin o'zining yaxshi kunlaridan. Ya'ni eson omon farzandlaringizning, oilalarning nomiga, oilangizga eson omon qaytib borish Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Endi o'rtoqlar, hozir tovoq taylaymiz. Tovoq olgan odamga chaqiramiz, olishasiz. Necha bo'lsa Tirkab ko'ring. To'ylar necha pul bersa, shunga rozi ketasizlar. Kelishib olaylik, polvonlar. Rozimisizlar? Polvonlar, rozimisizlar? Endi men mana Shahrixni yaxshi ko'raman, 500 dollar ber, Xonkani yaxshi ko'raman, 600 dollar ber deyilmayman. Rozimisizlar? Bir qarsak bo'lsin. Rahmat. Xato olgan pullaringiz hech qachon dard ko'rmasin. Millionlar pul sanasin. Tovoq torting. Dastur yozing. Birinchi tovoq. Mening nomimdan bir marta. Arziyev Kamolning hisobidan 100 dollar. Bir Mana narsa polvonlar 100 kim dollar. bo'lsin? Bir narsa 100 dollar. Shahrux Rahmat. Bir Baxtiyorov. qasamlarimiz bo'lsin endi. Mana shu polvon Endi hammaga mana shunday har bir oilada mana shunday farzandlar tug'ilsin. Mana yurtimizga mana shunday Alloh taolo shunday polvonni yetkazdi. Allohga ming talla shukr, behisob shukr. Endi bu insonni yutuqlarini gapirsak vaqt ketib qoladi. Yakkamoqdan, Chaydaridan Shohrux Baxtiyorov birinchi tovoq oldi. Bir qasam bo'lsin. Keling. Asarat polvon. Keling. Keling. Endi polvonisiz. Bu yerda hozir boshqa viloyatdan bo'lganda boshqa viloyatdan qo'yaylik. Keling. Hayda. Shohrux polvon uzatib qolamiz. Hayda. Akangiz. Kel. Bitta 100 dollar qo'shaman. Kel. Tayla. Mana senga. Tayla. Aka. Ya mana 200 dollar tayla. Ikkita tovoq. Tayla. Biriga chaq chaq chaq. Aka. Buncha odamni qilma, haq nazarda qilma. Tur. Hayda. Jo'rani qo'y. Ya, ba'zi bolalar Hozir bo'lmaydi hozir. Menga qarang, Surxondaryo balonlari kelsa hammalar ba'ziga chiqmaydi. Birinchi tovoqqa ajrib bo'lmasa ikkinchi tovoq tayinlanmaydi. Kim chiqsa, olsa keyin ikkinchi tovoq tayinlanadi. O'rtoqlar, to'g'rimi? Mana shunday. Hayda. Молодец. Bo'ldi. Hozirgi birinchi tovoqqa Oybek akaning nomidan Toshkentda prorektor Inista Oybek akaning nomidan bir to'y 100 dollar. To'yxona hisobidan 100 dollar, 200 dollar qo'shildi. Mana. Bunga qaraydi. Ikkinchi tovoq nomidan bir to'y. Mana. Mana panka bo'layapti. Jasirning kursdashi oshnasi. Ha, buni bilaman. Ke, Sherdar ke. Ya jo'ra palon hayda. Eldi palonlarni so'rangizlar avval, eldi palon. Mirjalol. Jalol. Mirjalol, ke. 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 Jalol. Xurnazar, keyin? Kimni boshyapti? Sen olishmasang, Jasur olishmasa, Jo'ra olishmasa, bu olishmasa kimni olishtiramiz? Kamini hisobda bitta tiyin deyapti. Ikkinchi tobaqa yana bitta tiyin qo'shilyapti. Kerak birov. Tiyin. Tiyin degandim men. Tuya deyilib ketdi. Mana bu. Mana bu chaqir. Kim desam? Shohrux keling. Kel. Kel, kel, kel. Kel. Bitta Bir toy, bir tiyin, 100 dollar. Bor eshitib keling. Bir toy, bir tiyin 100 dollar. Uchinchi tomoqdan keyin. Jalol, Jalol bor. Jalol kel. Uchinchi tomoqni Jalolga beramiz. Ha, o'rtoqlar, uchinchi tomoqni nimaga Jalolga beryapmiz degan savol tug'ilishi mumkin oralaringizda. Bu Jalol polvon yoshlar o'rtasida jahon chempioni tizimi bo'yicha. Hozircha yaxshi elimizda, Qashqadaryo elimizda sha'nini kurash beryapti. Yaqinda to'y bo'ldi, katta to'y berdi. Hammani mana shunday farzandlar oilasida tug'ilsin. Hammani mana shunday to'ylarga yetkazsin. Mana Jalol polvonga shu tomoqni beryapmiz o'zimiz. Bir to'y Sadriddin akasi nomidan. 100 dollar emas-diga. Hayda endi, hayda. Ke. Bitta Mamatiyni ham bor. Ahmad Yassaviy G'ulom bo'lasidan 100 dollar ekan. Yana bitta Mama tiyini ham bor. Ke. Bir toy 100 dollar, bir mamat. Aktam ke. Kel. Jo'ra aka yosh kattada. Aktam. Jo'ra aka olishadi. Yoshlaring teng, Akta, hayda akta. kishlaring teng. Akta. Qayda? Uchoviga ham g'uzorliklar olishadi. Qayda? Uchta ham g'uzor olishadi. Hayda. Ey bora, bo'l. Qayda aktam? Jo'ra akaning zoti bor. Qayda? Qayda? Uzat. Qayda? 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 Qayda kelinglar. Jo'ra polvon keling. Jo'ra polvon zoti aka. Chekni o'zingda olib chiqasan. Chekni o'zim bilan olib chiqsam aytib. Oybek. Kel Jo'ra polvonga. Jo'ra polvonga kel. Tayla zotingdan qilaman. Hokim. Kimdi? Ta'zim polvon ko'p olishganda. Sherdar. Kel. Kel Sherdar. Ay Sherdor yoshi hali bir. Sherdar. Kel. Jalol chaqin, Jalolni. Parvoz bo'ldimi? Jo'ra polvonni shopir bir chaka borib turqansizlar, kiyimni oladi. Hali sizga para chiqsa borasizlar. Para chiqmasa turasiz shu yerda. Ke. Jo'ra polvonga O'lmas polvondan 100 dollar. Arziyev polvonning nomidan 100 dollar aytilyapti. Ke. Qayda? Sherda kel. Ay chaqir. Kel. Kel. Yana 100 dollar, 100 dollar. Qayda? Qayda? Yo'q, kallam chayqab ol. Qo'y, qayda? Qayda, qayda, qayda. Uzat. Qayda, uzat. Uzat, Sherdar, ol. 300 dollar. Endi polvon olishay. Olishay, qo'l Uzat. bir o'yin qilib bermaydi. Bu ham uka. Ol. Sherdar, menga qara, har kimni bunday joyga muyassar ko'rmaydi. Har kimni bir tovoqqa muyassar ko'rmaydi. Hali 20 kirgan yo'q, davay. Ol. Tovoq olishyapti. Xudo fayzingni bersin, ol. Yiqilsam ham, yiqilsam ham seniki. Ol, qo'y. Qayda? Yutuq seniki. Chunki bu insonni hech kim ushlasholmaydi har kim. Qayda? Sherdar, ko'ziga qarama, ko'zi qo'rqitadi buning. Qayda? Qayda? Bizni ham qo'rqitadi. Qayda? Qayda Sherdar? Bo'ldi, farqi yo'q, keyin bo'ldi. Qayda? Qayda? Qayda, ushla. Bo'ldi. Bir. Ikkovining nomi. Yana aytay. Arzi Kamol hisobidan 100 dollar. O'lmas polvon hisobidan 100 dollar. To'yxonadan 100 dollar, 300 dollar. Bakın. 300 dollar. Yana 100 dollar yozing. Ben zotini kim? Haydaydi o'lmas. O'lmas hayda. Haydaydi o'lmas. O'lmas ki. Qaysi molchisi? Tayli. Bo'ldi. Olib keling. Oybek. Jazir. Kel. O'rtalar eshiting. Yozing. O'lmas to'xta hakim bor senga. To'yxonani mana 10 qilimda. Chiyaning farzandi Jasur polvon. Chop qo'limda. Ikki karra jahon chempioni Bahrom Avazovning o'g'li Jaloliddin polvon G'uzorlik. Ikaning nomiga to'yxonani hisobidan 200 dollar. Hayda. Hakimga chaqiring. Kurashaylik. Hayda. Mana. Ey молодец. Ortingga. O'rtoqlar, 10 qilimda. Chosidan Hakim polvon. Chap qo'limda. Qarshi tomondan O'lmas polvon. Shuni menga bering. Ikkovining zoti. Ko'ra darvoza hisobidan 100 dollar. Akbar amakisi hisobidan 100 dollar. Himoyasi hisobidan 1 tiyin 100 ming so'm. Bir tilla o'zligi bor. Bunga qaraydi Bekzod polvon. Ha, hali yashaqan. Lo'pa yana borishayman deyapti. Fazliddin bola hisobiga 200 dollar. Kim kelsa kelsin. Bering. To'xtang. Oybek. Fazil hisobiga 200 dollar olib. Keyin. Yorqin polvon kelsin kim bo'lsa. Ha. Jo'ra polvonni mindirib kelgan shopir, shu polvonlar kiyinadigan joyga o'ta ekansiz. Jo'ra polvon kiyimini qorib yurgan ekan. 4 marta aylanibdi davrani hali, topilmabdi. Yorqin polvonlar kelsin. Sharsamiz Rustam polvon qani? Rustam polvon kel. Ey Sharsamiz Rustam polvon. Kel. Jo'nating. Ey bobo. Jo'nating. Yaxshi zot qo'yaman. Oybek. Bektemir polvon. Keling. Eshtemir polvon sizga atagani bor ekan. Asror polvon bir mening oldimga kelib keting, olishmaysiz. Asror Hamidov, olishmaysiz. Navoda fazliga quyatib kelmay o'tirman. Olishmaysiz, keling. Keling. Asror polvon. Kurashchi emasda, bu yerga pastga chiqishdi. Keling. Sambo bo'yicha ikkinchi o'rinda olib keldi. Hozir olishtiramiz dedik. Travma oldim ustoz deyapti. Alloh taolo shifo bersin. Xudo xolasa hammaning xonadonida mana shunday to'ylar bo'lsin, shunday insonlar yetishaversin. Asror polvon, sizga Alloh taolo shifo bersin. Eshitib o'rtoqlar, ana Sarvar Yohinchi akamiz ham eshitib polvonga 100 dollar to'yini qilyapti. Rahmat. Ko'mira qo'ydi so'ying, yaqinsiz ko'mira o'taversin. Rahmat sizga. Hamza Ahmedov Hamzami? Haqqilib Hamzani hisobidan ham yana 100 dollar. Eshitib polvonga to'yini qilyapti. Rahmat Hamza aka, umringizga umr qo'shilaversin. Biringizga milliard beraversin. Tomoq palonlari keling. Mana Ishtemir polvonning ichi kiyib ketdi, Bektemir polvon deb. Bektemir polvon bo'lsa kesin, otasi bo'lsa ham kesin mayli. Atagani bor ekan. Kesin. Yorqin polvonni. Qizlar Mirjalol ki. Vaqt oz qolyapti o'rtoqlar. Молодец. Tezlashtiring. At. Hadi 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 hadi. Ha qo'yma qo'yma. Nima edi o'zi? Ha, ijobchilar ekan. Qozog'istonda ijobchilarga kirishasizlar ekan Qozog'istonda. 100 dollar. Kim olishsa kesin. Ha. Ehe. Ay işte para o'zi ko'p qo'ygan ekan mana yoqda. Mahalla raislariga ham 100 dollar deyapti. Yana qo'shaman deyapti. Kesin mahalla raislari. To'lqin polvon bormi, To'lqin polvon? Keling. Ya o'tgan o'zi. 40 mingga yo'q deysan, e? Ha, ko'pkari chavadagi polvonlarga ham 100 dollar. Kesin olsin. Hamma kim? Yakkabog'. Birinchi tovoqda mana. Yakkabog' Shohruh polvon. Keling. Ha, Ishtemir aka. Ikkinchi tobaqa. Birinchi toboq. Ishtemir aka. Shohruh polvon. G'izor Mirjalol keling. Tezlashtiring vaqtda. Sende tol menga, sen tol kupa. Sen tol kupa. Ko'daladan Shohruh polvon. Ikkovi zoti 50 dollar. Kurashtiring. Keling polvon. Tanishtirib bir ana qumoqchi o'zim olishtiray deyapti, marhamat. Hurmatli jamoa, diqqat bilan eshiting. Diqqat bilan. O'ng qo'limda hozirgi kecha kunduzda Qashqadaryoning eng nomdor polvonlaridan bittasi Javohir. Taxallusi Ponka. Bitta jonli qarsak chalinglar sha'niga. Unga raqib bo'lib talab qilib, o'zimizni yakkabog' farzandi bir necha marta turnirlar g'olibi, bir necha marta sovrindori kichkina Shohruh polvon kichkinasi. Sha'niga bitta jonli qarsak chalinglar. Ikkalasining solimi bitta toyi bor. Bitta 100 dollar bormidi? Bitta ko'k toyi ham bor. Allohu Allohu akbar, Alloh omadingizni bersin. Rahmat. O'zim qarayman bularga. Rahmat o'roq. Ey rahmat, ey to'lqinlar, keling ey. Shogirdimiz bo'lsa kerak, a? Hammasi shogird deb asta aytyapti. Chinimi nima aytavering? To'lqin raisning zotini bering. Hech kim chiqmaydi. Bering. Ha, G'uzor Mirjalol, birinchi tovoq tezlashtir. Tezlashtiring, tez-tez. Yordam O'tkir, keling. O'tkir bola, keling. Oh, Yordam O'tkir bola, keling. G'uzor Aktam polvon, keling. O'tkir polvon, keling. To'ylar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga keyin buyursin. Aktam polvon, Nodir polvon, keling. Nodir polvon. Yorqin ki. Yorqin ki. Ho'kiz shuni qo'yamiz. Shunday. Bo'ldi. Kel. Ol, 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 ol. Hey. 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 Yo'q. Keling. Ey o'rtoqlar, uchinchi tovoq. Bir to'y Sadriddin ukasining nomidan. Bitta to'y bolalar momasining nomidan bitta tuyin. Ahmad Yasaviy bo'lasining nomidan $100 g'alam bo'lasining hisobidan. Chap qo'limda Jalol polvon, Nazarboning nevarasi. O'ng qo'limda G'uzorlik Aktam polvon. Ikkovi qaraydi. Kim bor? Ha, bor. Jasur. Jasur polvon ikkoviga qara. Ma. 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 Ma o't. Mana qo'y. O't. Qanday javob tasha? Bir kunda bitta uyda necha kunda javob? Bir haftada bir kunda $100 aylanadi, aylanmaymi? Aylanadi. Bo'lmasa yana senga $100. Mana o'rtoqlar, kirishachi $100. Talab qilib kelaverdi. Kim bo'lsa kelsin. Faqat pol olishmagan bo'lsin. Qozog'istonda kirishga qog'ib jonga kelgan bo'lsin, charchab kelgan bo'lsin. Nima bo'ldi? Erkin aka Luqmonov. Erkin Luqmonov. Hamma qarindoshlarga salom, Abdulaziz aka. Shiral aka, Shiral hojiga hammasiga salom. Rahmat Luqmonov Erkin aka. Omon. O'ng qo'limda ikki karra jahon chempioni, hozirgi kunda kurash federatsiyasining ijrochisidir Qashqadaryo viloyati bo'yicha Bahrom Ayazovning uni. Jaloliddin polvon, bularning zoti. To'xtang, to'xtang. Mana Jasur polvonlar ustiga Furqat polvonning nomidan $50, $250 ekan. Esimizdan chiqibdi. Uzr Furqatjon, uzr. Ya endi kimdir kallasi chiqib tashlaydi. Hey, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Keyin. Ey, o'rtoqlar, eshiting. Jahon chempioni kurasha bo'yicha Qozog'istonda Jahon polvon ekan. Bu To'lqin jiyan, bu Osiyo chempioni mayka bo'yicha ikkali hisobi 100 dollar kurash. Kiyinib ket, tezlashtir. Kim qoldi endi? O'rtoqlar. 457 kobalt olib turish kerak ekan, shopir chiqib ketish kerak ekan. Olib turing, iltimos. Ko'pkari tomoq. Cho'lloqdan Shohir. Yorqin polvon 5 kundan. Yakkamoqdan Nodir polvon. Ikkoning zoti 100 dollar. Bir ho'kiz. Ko'rishing. Xudo iqbolingizni bersin. Berdim. Odil charchab qolma. Odil charchab qolma. Olib borib beramiz. Odil polvon ikkoviga qarang. Bor. O'zingiz qarang. Kimda? Keling. Keling Mirzo aka. Keling. Keling. Yozing. Kassir. Eshiting. O'ng qo'limda hozirgi kunda respublikaning to'ylar bo'yicha zo'ri. Xudo iqbolini bersin. Yosh kelajagi bor Shohrux Baxtiyorov birinchi tarafda oldi. O'nga tayyor qilib chiqyapti. G'izordan bu yigitimiz ham bir necha marta xalqaro turnir g'olibi. G'izordan Mirjalol polvon talab qilyapti. Ikkovining zoti. Chiqqan. Chekimmi? Aktam. Chek topki. Mening nomimdan. Ola! Halol. Toyka polvon zotini bering. Bosyapti. Ey iqbolingni bersin. Olib. Mening nomimdan bir nartiya. Boring, boring. G'olib akaning nomidan bir to'y. 100 dollar. Arziyev Boring. o'rtaga qo'ying, o'rtaga. O'rtaga. Hamma ishda, ey, hamma ko'rar o'rtoqlar. O'rtada oldingizda ochdi nima? Uzoqdan ko'rdingiz nima? O'rtaga qo'ying. Bo'ladi, akta. Hozir mana ikkinchi tomoqda. Tanka polvon yiqitdi. Toyini olib kelib bering. Buqchasini ham olib kelib. Bo'xchasini ham olib keling. 100 dollar. 100 dollarni ham olib keling. Buyursin, Mirjalol. Bir qarsak Buyursin. Qarsak bo'lsin. Rahmat Shohruh polvon sizga. Qo'yini o'rtaga olib kelib bering. Aka, toy. Eng zo'r kurashadigan polvon. Kim kelsa olishib, shu elimizning orini ardoqlaydigan, himoya qiladigan jo'ra polvon. Monster. Chap qo'limda. Yosh, o'sib kelyapti. Sherdor polvon talab qilyapti. Bularning zoti O'lmas polvon hisobidan 100 dollar. Arziyev Kamol hisobidan 100 dollar. To'yxonadan 100 dollar, 300 dollar. Bular qaraydi. Qarang Zafar aka. Omadlaringiz bersin. O'rtoqlar. Shu davraning eng faxriysi zo'r polvon. Fazliddin polvon. Bu insonga 200 dollar aytilgan. Talab bo'lsa kesin. 3 marta chaqiraman. Bo'lmasa zotini beramiz. Keling. Fazliddin polvonga keling. Eshitib qo'ying bu yoqqa keling. Bo'ldi, kutib turing bo'lmasa. Zoti nima, Bakovul buva? Bularni zoti Ey o'rtoqlar, bir toy, bir Bunda tuya pul ko'p ekan. 300 dollar. Rahmat. Bir toy, bir tuya 300 dollar. Musofirdag aka-ukalar, sizlarga mana shunday katta to'ylar Ikkita nasib polvonning qilsin. hurmati cheksiz ekan. Yashang. Yashang. Rahmat. Shu Yashang ikkita Aktam polvonga aka. bitta qarsa chalingiz ham. Anvar Jumayevga bir salom aytib. Anvar Jumayev aka, addi shu yurakdasiz. Zo'mning ustalariga qudasi Barat akaning nomidan 50 dollar. Shoyimov G'ayrat akaning nomidan 200 dollar. 200 ming so'm. 200 dollar qilaman deyapti G'ayrat aka. Rahmat ey, umringiz uzoq bo'lsin. Kesin ustalar, zo'mning ustalari bo'lsa kesin. Boshqa joydan bo'lmaymi? Boshqa joydan bo'lmaymi? Boshqa joydan usta bo'lmaymi? Ishni qilasan bunday qilib, ey qaramiz. Ey, g'isht tergichlarga ekan. Jahon. Yo'q. Jahon chempioni kurasha bo'yicha Jahongir polvon. Bu polvon ham Tojikistonda, Ponka. O'zbekistonda o'rni bor polvon. Yoshlar o'rtasida O'zbekiston chempioni. Hozir shoshmay turing. Haydab qochib ketib qoldi. Buzda bo'yicha O'zbekiston chempioni Bektemir polvon. Hozircha mening travmasi bor ekan, jarohati o'zbekchasiga aytgan jarohati bor ekan, olishi nima Bektemir polvon bularni zoti atagani bor ekan. Alloh taolo shifosini bersin. Yana shu kurashlarda kurashish xalqimizga katta katta yaxshi yaxshi o'yin ko'rsatish nasib qilsin. Bering Bektemir polvon zotini. Bo'ldi. Zo'rmisiz? 1 1 2 3. Aktam polvon keng. G'uzor Aktam polvon. Alo. Olishadi. Polvon olishadi. Jo'ra polvon. Ha, Jo'ra polvon. Jo'ra polvon keling, ey. Ha, Jo'ra polvon. Bir toy, bir tuya 300 dollar. Jo'ra polvonniki. Ey aka qo'ysangiz. Jo'ra polvon. Bir toy, bir tuya 300 dollar. Chori Baxtiyorov. Halolmi? Halolmi? Bundan ortig'i bo'lmaydi. Bu assalabga sirib ketyapti. Halol shahri polvonniki. Qarashsiz. Zotini chaqiring. Jo'ra polvon. Ey Jo'ra polvon, bu yoqqa keling. Bir toy, bir tuya 300 dollarmidi? Bu yoqqa keling. Bir Bu toy, davradan mana bir tuya o'tgan kunlarda 300 dollar. Ay, yasha. Hech kim norozida bo'lib ketmagan. Siz ham norozi bo'lib ketmang. Bo'lmasa zotini beramiz. E'lon. Mana. Buyursin. Polvon tabrik. Izi mo'l bo'lsin. Bir toy, bir tuya 300 dollar. Polvon zotingizda. Uni ham bering aka. 300 dollarini ham bering. Choriq shunday qarang, to'xtab turay. Ha, to'xtab tur. 100 dollar. Bular jahon chempioni. Bering. Otni ishla, toyni ishla. 100 dollarini tiyinini olib keling. Ish o'sirisini oldi. Buni 200 dollar, buni 100 dollar, 300 dollar. 300 dollar bir tugun, bir toy, bir tuya. Shohri polvonga bitta qarsa chalingizlar. Iltimos sizlardan. Mana shunday insonni har bir xonadonda mana shunday farzandlar tug'ilaversin. Rahmat, buyursin Shohri polvon. Ha, Beknazar aka. Beknazar aka. Bir ha deb qo'y. Shohri polvon to'y bolalari bir Hey, nuqtasi kichikroq Tilak bildiring. Minardi. Assalomu alaykum hammaga. Mana shu to'y bolalarim, xudo xohlasa, kelajakda vatanimizga o'zini hissasini qo'shadigan bolalar bo'lsin. To'ylarlar ham qilgan ehsonlarni Alloh qabul qilsin. Hammaga rahmat, duo qilib turinglar, xudo xohlasa. Ha, yashang polvon. Rahmat, Shohri polvon, omadingizni bersin, Alloh o'z panohida asrasin degan. Kim qoldi yana? Yashang polvon aka. Kirishar, urun. O'rtoqlar, hammani oxiri bir bugun kurashimiz oxirlab qoldi. Hammani mana shunday yetkazsin. Eson omon oilangizga bag'riga yetib borishni nasib bo'lsin. Amin. Allohu akbar.